Bu taom ro'zadorlarning oshqozoniga tushsa, tillari duodan sayrab ketadi. Mehmonlarga tayyorlasangiz, retseptini olmasdan ketishmaydi. Xullas, taomni shunaqa do'mboq boldirchilarini olib, sochning mochni bo'lishi uchun qatiq va ziravor bilan marinad qilamiz. Saryog'da ikki tomonini qizartirib, suv solib dimlab pishirib olamiz. Bu orada kartoshkani qaynatib, pyure holatiga keltiramiz. Pishgan boldirlarni suyagidan ajratib, suyagini olib qo'yamiz. Kattaroq idishga pyure, pishirib blender qilingan tovuqlarni solamiz. G'ichdan chiqarilgan sir, kerigacha tuzni solib, qiyma holatiga keltiramiz. Qiymani qo'limizda ochib, o'rtasiga suyagini joylab, shunaqa shakl beramiz. Tayyor bo'lgan boldirchalarni birinchi unga, keyin tuxumga, keyin non tolqoniga botirib qovuramiz. Mahsulotlar deyarli pishgani uchun dimlashimiz shart emas. Qaynona Oyjonni ko'nglini ololmayotgan kelinlar Tohiraga bir marta shu taomdan tayyorlab beringlar. Voy, meni kelinim hammadan yaxshi kelin desalar kerak, yana bilmadim.